Hurmatli talabalar, bugungi darsimiz muhandislik geodeziya fani bo'yicha 12-chi ma'ruza gorizontalli tarh tuzish usullari tarh va xarita yuzalarini hisoblash. Ushbu ma'ruza quyidagi rejalardan iborat. Birinchi, relyef elementlarini topoplan va topokartada tasvirlanishi. Ikkinchi, topoplan va topokartada yuza o'lchamlarini aniqlash. Endi bu joyda tayanch so'zlar, iboralar bor. Buni Moodle platformasida ham yuklangan, ya'ni ma'ruzamiz sizlar tanishib olasizlar. Bu joyda eslatib o'taman. Tarh degan so'z bu gohida ko'p uslubiy qo'llanmalarda ham qo'llaniladi, ya'ni tarh o'zbekcha ya'ni plan degani, ya'ni o'sha joyni plani, topokarta, topotarh, topoplan, ular hammasi bir xil ma'noni bildiradi. Endi biz ko'proq o'zbek terminimizda, ya'ni geodeziyada topoplanni ishlatamiz, lekin topoplan bu yoki topoplan topotarh yoki bo'lmasa plan bu tarh. Ikkalasi bir xil ma'noni bildiradi. Hurmatli talabalar, bugungi darsimizning birinchi rejasiga o'tamiz. Ya'ni bunda mana sizlar ko'rib turibsizlar, joyni biror bir tekislikda tasvirlanishi. Endi bu joyda o'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, ya'ni tekislik bitta emas, ikkita. Ya'ni ham gorizontal tekislik mavjud, ham vertikal tekislik mavjud. Demak, sizlar ko'rib turgan joyni baland pastliklari ikkita o'lchamda tasvirlangan. Demak, bu sizlar ko'rib turgan bu hajmiy topokartaga kiradi. Hajmiy topokartaga kartaga kiradi. Demak, ham gorizontal masshtabga ega, ham vertikal masshtabga ega. Agar mana bunday topokarta bo'lganda, bunda faqat bitta gorizontal tekislikka tasvirlangan bo'lar edi. Demak, topokartada, mana sizlar ko'rib turgan topokarta, topokartani bir takrorlab o'taman, chunki topokartalarni o'rganish darsimizda sizlar bilan joy elementlarini Moodle platformasiga yuklatilgan materiallar bilan sizlar tanish bo'lgansizlar, hamda buni biz qisqacha qilib o'tganmiz. Endi bugungi darsimizning mazmun mohiyati asosan ikkinchi element bo'lgan relyef haqida tanishib o'tamiz. Demak, topokartada agar joy tafsilotlari hamda joy relyeflari tasvirlansa, u topokarta bo'ladi. Agar faqat joy tafsilotlarini o'zi tasvirlansa, mana joyni tafsiloti, ya'ni joydagi predmetlarni o'zi tasvirlansa, bu faqat plan bo'ladi. Topo degan so'z bo'lmaydi. Topo degani bu grekchadan olingan bo'lib, joy degan ma'noni bildiradi. Demak, bugungi darsimizning mohiyati ham aynan shu relyeflar bilan bog'liq. Relyeflarni joyda relyef deyiladi, topokartada tasvirlansa u gorizontal deyiladi. Qisqacha mazmuni shundan iborat. Endi topokartamiz asosan o'z ichiga ikkita elementni oladi. Bu takrorlanish uchun joydagi predmetlarni tasvirlanishi, albatta belgilangan masshtabda joydagi predmetlar bu tafsilotlar. Ikkinchisi relyef elementlarini tasvirlanishi. Relyef ya'ni baland pastliklarni o'zlarini shakllariga qarab matematik qonun asosida topokartada tasvirlanishi. Shuning uchun ham bu o'lchov kartografik matematik asos hisoblanadi. Endi mana sizlar ko'rib turgan, demak, bu hajmiy ko'rinishdagi topokarta ham gorizontal masshtabga ega, ham vertikal masshtabga ega. Shuning uchun biz baland pastliklarni bemalol ko'rib, bunga joyda rejalashtirish ishlarini olib borishimiz mumkin. Endi bu umumiy obzor uchun o'rganiladi. Ya'ni joydagi loyihalash ishlarida yoki bo'lmasam qurilish ishlarida bunday hajmiy topo kartadan keng foydalanadi. Lekin buni ustida hisob-kitob ishlari olib borish noqulay bo'lganligi uchun asosan bitta tekislikdagi topokartadan foydalaniladi.
Bu ham xuddi shunday hajmi topokartalarga kiradi, ham gorizontal, ham vertikal masshtabga mos holatida tuzilgan topokarta. Endi hurmatli talabalar, demak joy predmetlari mana bu sizlar ko'rib turgan uchastka joyda joy predmetlari relief elementlariga qaraganda deyarli yo'q, juda ham oz. Chunki bu tog'li hudud bo'lganligi uchun joy predmetlari demak bu joydan o'tgan bo'lsa, asosan deyarli hatto elektr liniyalari ham o'tmagan bu joydan. Faqat asosan joyni relief elementlari tasvirlangan. Uni balandliklari, uni suv oqish qismlari, soy pastdagi joylari, irmoqlar, egarsimon bo'lgan barcha elementlari. Biz hozir darsimizni keyingi qismlarida har birta elementlari bilan, ya'ni asosiy elementlari bilan tanishib o'tamiz. Shu joyda sizlarga eslatib o'taman. Bizi darsimiz nazariy bo'lganligi uchun men lektor sizlarga asosan umumiy holatda yo'nalish beraman. Laboratoriya darsidan sizlar bu gorizontallarni qanday usullarda chizishlarini sizlar bajarasizlar. Bunga alohida bizda laboratoriya darsimiz bor. Ya'ni bunda asosan bu kursda belgilanganki interpolyatsiya usuli bor. Interpolyatsiya usuli ham ikkita metodga bo'linadi. Ya'ni bittasi analitik metodda bajariladi, ikkinchisi grafik metodda bajariladi. U bilan sizlar laboratoriya darsida tanishib o'tasizlar. Har bitta, ya'ni joy predmetlari, endi bu topoplan, topoplanda bo'lganligi uchun topoplan. Aynan relief elementlari shu asosga tasvirlandimi, demak u topo degan so'z qo'shiladi o'z-o'zidan. Ya'ni joydagi tafsilot bilan o'sha relief tasvirlandimi, demak topo degan so'z qo'shiladi. Agar relief qo'shilmasa, u o'z-o'zidan plan degan so'zni qo'llashlaring mumkin. Plan yoki bo'lmasam demak, planni o'zi yoki bo'lmasam yuqorida aytib o'tgandek tarix degan ikkala ma'noni ishlatishlaring mumkin. Endi kadastrda ko'proq tarix degan so'z, ya'ni termin qo'llaniladi. Va bizda sizlar ham plan ham tarix deb atasalaring bo'laveradi. Endi albatta tarix bilan plan yoki bo'lmasam topokartani sizlar yuqoridagi darslarimizdan sizlarga ma'lum, ya'ni bu joyda kichkina uchastka joyini syomka qilganliklaring uchun albatta bu tarix yoki plan deb ataladi hamda shunga moslanadi. Endi topokarta bo'ladigan bo'lsa, u katta uchastka joyini o'z ichiga oladi. Endi hurmatli talabalar, demak gorizontallarni chizish, ya'ni asosga ularni usullari va metodlari bilan, ya'ni sizlarga eslatib o'tdim, interpolyatsiya usuli bilan ikkita usulda sizlar laboratoriya darsida qanday qilib bajarishlarni o'rganasizlar. Endi hozir darsimizni davom ettiramizda. Demak, relief nima o'zi bu relief? Ya'ni yuqorida aytib o'tganimizdek, relief qisqacha bu joydagi baland pastliklar. Mana sizlar ko'rib turgan mana shu shakl, bu o'sha biror bir joydagi balandlik. Bu tog' bo'lishi mumkin. Bu biror bir balandlik. Tog'lar ham 3 qismga bo'linadi, ya'ni past, o'rta va yuqori tog'lar. Bu o'sha pastga ega bo'lgan tog'liklardan bir cho'qqisi. Shuni biz ko'rib turgan holat bu relief. Endi uni agar biz oq qog'oz asosga proyeksiya qilib nuqtalarini tasvirlasak, gorizontallarda, demak bu gorizontal holatga keladi. Lekin biz ham gorizontallar yordamida bu joyga bormasdan turib, bemalol shu reliefga xarakteristika berib, bu joyda loyihalashtirish ishlarini olib borishimiz mumkin. Uning uchun biz o'sha topokartani o'qishni yaxshi bilishimiz kerak. Endi demak, relief bu joydagi baland pastliklar. Agar biz
biror bir cho'qqini, balandligini qismlarga vertikal holatidagi e'tibor beringlar. Gorizontal emas, aynan vertikal holatidagi, endi vertikal holatini gorizontal chiziqlar bilan agar bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, qirqinlarga. Qirqin orasidagi bu kesim. Qirqinlarga bo'lib chiqadigan bo'lsak, hammasi bir xil masofada. Masofa gorizontal emas, mana e'tibor bersalaring vertikal. Mana kesib chiqdik. Har bittasini bir xil balandlik masofada kesadigan bo'lsak, demak bu balandlik qirqimi bo'ladi. Balandlik qirqimlari buni topografik syomka qilish yo'riqnomasi bor. Bu bizada, ya'ni geodeziya yo'nalishida har bitta ish belgilangan texnik yuridik hujjat yo'riqnomaga asosan bajariladi. Agar joy 3ta qismga bo'linadi, o'zi kategoriyasi bor. Ya'ni tekis joylar, zonalar bo'ladi, tekis joylar. Agar gorizontdan 2 gradusdan oshmasa, uni tekis deb qabul qilinadi o'sha joyda. U endi tekis deganda u gorizontal bo'lishi shart emas, chunki uni iloji yo'q, chunki yer yuzi baland pastliklardan baribir iborat. Faqat qaytadir o'sha 2 gradusdan 2 gradusgacha o'z-o'zidan tekis hisoblanadi joy, qaytadir undan yuqori. Shuning uchun agar joy tekis bo'ladigan bo'lsa, uni ravnini, endi sizlarda o'sha modulga qo'yilgan ko'p ma'lumotlar ruscha bo'lganligi uchun sizlar undan bemalol foydalanishlaringiz mumkin, chunki bu faqat sizlar uchun foyda, faqat bitta o'zbek tilida emas, ham rus tilida. Shuning uchun terminlar ko'pi ham o'zbekcha, ham ruscha ikkalasi bog'liq bo'lib ketaveradi, tushunish uchun oson bo'lishi uchun. Demak, joy 3ta qismga bo'linadi dedik. Birinchisi tekis zonali joylar, ya'ni ravnini emasmiz. Ikkinchisi baland pastliklar. Baland pastlik joylari, ya'ni bu xalmisli deyiladi. Xalmisli, hali tog' o'tgan yo'q. Tog' emas. Lekin baland pastlik o'shanga yaqin. Baland pastliklar, endi buni gohida adirliklar ham deb ataladi. Ikkinchisi, uchinchisi tog'li zonalar. Tog'li zonalar mana 3ta qismga bo'linadi. Ana shu 3ta qismga bo'lib olib, asosan loyihalashtirishda, mana sizlarning sohalaringiz bunga bog'liq. Kimdir loyihalashtirishda ishlash mumkin, kimdir qurilishda. Mana ko'pchiliklaringiz baribir vaqt keladi, rahbar bo'lasizlar. I o'shanda agar bu topokartada qanday loyihalashtirish, qurilish ishlarini qanday olib borish hamda topokartani o'qishni yaxshi bilsalaring, bunda rejalashtirish ishlari juda ham qulay hamda qo'l ostidagi mutaxassislarga tushuntirish juda ham oson bo'ladi. Shuning uchun topokarta bu rejalashtirish vositasi hamda so'zlashish vositasiga kiradi. Endi demak, qirqimni biz tushunib oldik. Ya'ni agar biz buni qirqimlarga bo'ladigan bo'lsak, har bittasini faqat e'tibor beringlar, balandlik bo'yicha masofa. Balandlik, ya'ni gorizontal emas, aynan balandlik bo'yicha orasidagi masofa mana h deb belgilangan. H. Demak, bu balandlik qirqimi. Topokartada mana bu joyda mana e'tibor bersalaring, mana pastida yozib qo'ygan. Endi bir ruscha bo'lganligi uchun mana splashni gorizontali proведение через 5 metrov. Demak, aynan 5 metr degani bu o'sha gorizontallar orasidagi balandlik masofa, ya'ni kesim, balandlik kesimi yoki balandlik qirqimi. Bu topokartada mana sizlar ko'rib turgan mana bu gorizontal, mana 170-inchi gorizontal. Demak, 170 bo'lsa, bu pastidagi hozirgi raqamga qarab turib, bu yuqori 171 yuqori bo'ladigan bo'lsa, 170 bu demak, kifarlik yuqoriga qarab ketyapti. Mana sizlarga ko'rsatib turganimdek, strelkada, qizil nuqtada, a pasi pastga qarab ketadi. Har qanday holatda topokartaga qarab turib bilishlaring mumkin, soy tomonga gorizontallar pasayib boraveradi. Soyda sizlar, ya'ni daryo yoki bo'lmasam kanal, soylarni sizlar nulli nuqta deb olsalaring bo'ladi. To'g'ri, bu joyda o'zini balandligi bor. Bizda nul nuqtasi deb qaysi joy olingan? Bizda eslab ko'ringlar. Mana Baltiq dengizi. Shuning uchun mana pastda ham topokartani pastiga yozib qo'ygan. Baltiyskiy sistema высот degan. Baltiyskiy sistema высот, ya'ni Baltiq dengizi sistemasi bo'yicha olingan. Baltiq dengizi bu Sankt-Peterburg shahrida Kronstadt degan port bor.
aynan şu joyda o'sha Baltiq dengizi sathiga, ya'ni suv ustiga qo'yilgan futshtokdan 0 deb olingan. O'sha 0 bo'lsa, taxminan mana o'rtacha Toshkent shahriniki 550 bilan 650 metr atrofida joylashgan o'rtacha balandlik. Aynan o'sha Sankt-Peterburg Kronstadt portida 0 olingan bo'lsa, demak, bu topokartalar ham 170-inchi balandlik mana shu gorizontal o'sha Baltiq dengiziga nisbatan olingan. Endi to'g'ri sizlar o'rganib turgan bu o'z-o'zidan u, ya'ni o'quv topokartasi, o'quv topokartasi o'rganish uchun. Endi to'g'ri topokartalar strategik obyektlarni de ham tasvirlanish qolganligi uchun uni maxfiyligi bo'ladi. Shuning uchun maxfiyligi uchun kimdir keyinchalik bu o'qishni bitirganda agar shu xavfsizlik xizmatlariga kiradigan bo'lsa, u joyda ham o'zining yo'nalishi bor yoki bo'lmasa harbiy yo'nalishlarda bo'ladigan bo'lsa ham faqat topokarta, maxfiy topokartadan foydalansa. U ham agar buni o'qishni bilsalar ham u ham bo'laveradi. Faqat u o'quv bo'lmaydi, u o'sha joyga reanimos bo'ladi. Uni ma'lumotni begona odamga tarqatish taqiqlanadi. Shuning uchun bu joyiga maxfiy deb yozib qo'yadi. Endi bu keyinchalik mutaxassisida kimdir o'sha qiziqishiga qarab tanlashi mumkin. Bu aynan shu muhandislik yo'nalishida foydalanadigan soha emas. Demak, mana sizlarga aytib o'tdim, bu joydagi gorizontallar orasidagi 40 5 metrga teng ekan. Ya'ni bir birga 25 mingtalik masshtabda. Mana bu joyga qaytamiz. Ya'ni sizlar ko'rib turgan tepalikda, demak, bu joyda mana bu H, agar o'sha kartani oladigan bo'lsak, demak 5 metr. Har bittasini balandligi 40 5 metrda. Mana 5 metr. Misol uchun mana bu gorizontalda biz 100-inchi deb oladigan bo'lsak, yuqoriga 105-inchi, 110-inchi, 115-inchi va 120-inchi deb to'xtaydi. Cho'qqisi mana bu joyda bitta nuqta qo'yilib, uni alohida balandligi yoziladi. Keyin gorizontallarda virguldan keyin boshqa raqam yozilmaydi. Faqat nuqtada keyin virgul yoziladi. Xuddi mana bunda. Mana ko'rib turibsizlar. Mana agar mana 170-inchi, ya'ni bu o'sha gorizontal degani mana shu gorizontal, shu chiziq qaysi joydan o'tsa, bu joy ham ko'rsatib turgan joyim ham, bu joy ham, mana shu joy, shu gorizontalning usti qaysi nuqtadan o'tsa, o'sha mana shu balandlikka teng degani, ya'ni 170-inchi balandlik. Mana bu qorada yozilgan bo'lsa, 171.8 degani mana bu bitta nuqtani balandligini bildiradi xolos. Bitta nuqta. Farqi shu. Demak, bu ham balandlikni bildiradi, bu ham. Faqat bu qoradagi, ya'ni geodezik punktni balandligi 171.8. Bunda virguldan keyin yozilaveradi qorada. Lekin gorizontallarda virgul nuqta qo'yilmaydi. Faqat bitta nuqta balandlik yoziladi. O'sha qaysi joydan o'tadigan bo'lsa, o'sha liniyani usti shunga teng. Mana e'tibor bersalaring 170 bo'lsa, demak, bu topokartada 40 kesim balandligi 5 metrga teng ekan. Demak, 5 metr bo'lsa, keyingisi 175-inchi. Mana 175-inchi gorizontal mana bu uyni chetidan o'tdi. Demak, o'sha uyni cheti qirg'og'i 175-inchi balandlikka teng degan. Endi demak, buni proyeksiyalanib agar oq qog'ozga matematik usulda interpolyatsiya usuli bilan tasvirlanadigan bo'lsa, demak, bu gorizontal bo'ladi. Demak, relyef bu yer yuzidagi baland pastliklar, a gorizontallar esa topokarta va topoplanlarda bir xil balandlikdagi nuqtalarning bog'lovchi chiziqlaridir. Yuqorida ham eslatib o'tdim, ya'ni mana shu chiziq 100-inchi deb oladigan bo'lsak, demak, qaysi joydan o'tgan bo'lsa, shu hamma nuqtasi 100 bo'ladi. Lekin hech qachon mana bu gorizontal keyingi gorizontal bilan ulanmaydi. U faqat u bir-biriga ulanishi mumkin o'zi. Lekin keyingi balandlikdagi gorizontalga ulanmaydi. Chunki keyingi gorizontallarni balandlik 40 u boshqa qiymatga ega. Xuddi mana bunday. Buniki boshqa, bu aylani bir-biriga tutashi mumkin. Qaysidir bir joyda, misol uchun agar Toshkent shahrini oladigan bo'lsak, Toshkentdan mana Yashnobod
rayonidan o'sha gorizontal boshlandi-da, i shaharni aylanib yana o'sha bir-biriga bilan ulanishi mumkin. Lekin o'sha 100-inchi gorizontal 101-inchi yoki bo'lmasam 100.10-inchi gorizontal bilan ham taqqoslanmaydi, ya'ni ulamaydi. Chunki sababini mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, u boshqa qiymatga ega. Demak, relief bu yer yuzidagi baland pastliklar, a gorizontallar bu topokartalarda bir xil balandlikdagi nuqtalarni bog'lovchi chiziqlaridir. Yoki bo'lmasa topoplanlarda. A sizlar ko'rib turgan agar joydagi baland pastliklarni biz relief deb ataymiz, nima degi topoplan topokartalarda biz gorizontallar deb ataymiz. Shunday ikkalasi farqi shu. Biz bu joyga bormasdan turib gorizontallar yordamida bemalol o'sha joyni tasavvur qilib matematik rejalash ishlarini olib borishimiz mumkin. Endi mana sizlar ko'rib turgan reliefning asosiy shakllari, ya'ni shakllari juda ko'p turlarga bo'linadi, lekin asosan sizlar ko'rib turgan, ya'ni 1 2 3 4 5 ta shaklga ega. Bu yerda agar yuqori eng cho'qqi bo'ladigan bo'lsa, tog', ya'ni uni tepalik deb ataladi. Agar u chuqurlik ko'pchiliklaring agar shu foydali qazilma ishlab chiqaradigan, qazilaydigan karyerlarda, razrezlarda ekskursiyaga agar borgan bo'lsalaring, o'sha joyda karyer bo'ladi, katta, katlavan, qozonsimon, ya'ni pastga tushib ketadi. Ana o'shanday joylarda mana bunday ko'rinishda tasvirlanadi. Endi ikkalasini ham qarasalaring, bu yerdan ajratib bo'lmaydi. Ya'ni mana bu joyda mana agar mana bu gorizontalga qarasak, biz mana buni sizlar qaramaylarda tepalikdi. Faqat shu gorizontalda qarasalaring, u tepalikmi yoki chuqurlikmi? Buni bilib bo'lmaydi. Buni nimadan bilamiz? Bergshtrixdan bilamiz. Ya'ni agar chiziqcha bo'ladi yonida, mana e'tibor bersalaring, mana buni bergshtrix deydi. Buni o'zbekchaga tarjima qilib o'tirilmagan, ya'ni qandoq bo'lsa shunday qolgan. Mana e'tibor bersalaring, agar bu joyda ham bor, xuddi shunday aylana, gorizontal, tuxumsimon, i bu joyda ham bor, tuxumsimon, gorizontal, aylana. Endi agar mana bu bergshtrixlari bo'lmasa, biz uni u joyiga bormasdan turib, uni balandmi yoki pastligini biz bilmaymiz. Shuning uchun mana bu kichkinagina bergshtrix katta rol o'ynaydi. Demak, bu o'z-o'zidan tepalik, ya'ni tog' degani. Chunki suv butga yomg'ir yoqqanda yoki qor eriganda albatta bu pastki tomonga qarab oqiydi. Ko'ryapsizlarmi? Demak, ko'rsatib qo'ygan shu yo'nalishni, suvni oqaydigan tomonini ko'rsatib qo'y. Demak, bu tepalikdan pastga. A mana bu joy uni teskarisi. Mana bu bergshtrix tashqariga emas, ichkariga qo'yilgan. Demak, bu degani o'sha joy suv ichkariga oqadi. Demak, bu chuqurlik, pastlik. Bu joyda agar biz mana buni 20 ya'ni balandlik kesmasini 5 metrdan oladigan bo'lsak, ya'ni yuqori topokartaga olib, bu 20-chi bo'lsa, bu nechchi bo'ladi? 25. 25-inchi gorizontal, bu 20-chi gorizontal, bu 15-inchi gorizontal, bunisi 10-inchi gorizontal, mana 10-inchi gorizontal hamda eng pastidagi 5-inchi gorizontal. A bu joyga e'tibor beringlar. Bu ichkariga pastga qarab ketadigan bo'lsa, demak bu pastga yuqoriga qo'shilmaydi, pastga boradi. Ya'ni 40-inchi bo'lsa, agar gorizontallar orasidagi kesma balandligi 5 metrdan bo'ladigan bo'lsa, bu 35-inchi bo'ladi, ya'ni pastyadi gorizontal. A bu tomoni yuqoriga 40 bo'lsa, bu 45-inchi bo'ladi. Endi hurmatli talabalar, mana bu topokartalarda gorizontallar orasidagi balandlik kesma hamma maktabda bir xil olinmaydi. Ya'ni bu joyni holatiga qarab, aytib o'tgandek, tekis joy bo'lishi mumkin ravninni yoki bo'lmasa halmisti, ya'ni baland pastliklar hamda 3-chi kategoriyasi bu tog'lik joylardan iborat bo'ladi. Shu zona kategoriyalariga qarab gorizontallar orasidagi kesma ham belgilanadi. Bu ham qayerdan olinadi? U o'sha topasyonka ishlarini bajaradigan yo'riqnoma bor. Aynan shu yo'riqnomaga asosan. Misol uchun eng kamida yo'riqnomada 0.5, 1 metr, 2, 5
10 metr va undan yuqori joy kategoriyalariga qarab bo'lishi mumkin. Endi 0.125 santimetrda ham gorizontallar o'tkaziriladi. Bu o'sha muhim holatlarda, o'sha tekis joylarda hajm hisoblashlarda vertikal rejalashtirish ishlarini olib borishda shu maqsadga muvofiq deb topilsa, ya'ni buyurtmachi tomonidan o'sha geodezist yoki quruvchi injenerga buyurtma beriladi, u shuni o'lchab, nivellab, hisoblab chiqarib beradi. Ana o'shanday holatlarda gorizontallar orasidagi balandlik kesimi 0.125 metr, ya'ni 25 santimetr olinishi mumkin. Bu har doim ham emas. Asosan 0.5, 1 metr, 2, 5, 10, 15, 25 va tog'li joylarda undan ham yuqori bo'lishi mumkin. Endi topokartalarda, ya'ni loyihalash va shu qurilish ishlarida asosan yirik masshtabli topokartalar qo'llaniladi, ya'ni 1 ga 500 talik topokartalar yoki bo'lsa 1 ga 1000 talik, ya'ni o'sha joy haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lish uchun. Keyingisiga o'tamiz. Mana e'tibor bersalaring, mana bu joyda avval joydagini ko'rsatib o'taman, ya'ni mana sizlar ko'rib turgan, demak, bu o'sha joydagi relief. Mana bu esa bu topo plan yoki topo kartada tasvirlangan gorizontallar. Agar sizlar gorizontallarni o'qishni bilsalaring, bu joyni tasavvur qilasizlar. Bemalol qanday holatda? Bu joyga borish shart emas. Shuning uchun topo kartani o'qishni har bir quruvchi injener juda ham yaxshi bilish kerak. Injeneriyada bu katta rol o'ynaydi. Mana e'tibor bersalaring, cho'qqi yuqorida bu gara deyiladi. Ya'ni cho'qqini ya'ni o'zbekchaga tarjima qilingan cho'qqi bu joyda pastroq ekan, bu joyda yuqori. Endi bel deb olingan mana bu joyda o'zi egar simon bo'lganligi uchun bel deb nomlangan, ya'ni setlaviyama o'xshaydi. Mana ko'rib turibsizlar, egarga o'xshaydi, egar simon bel. Endi jarlik o'z-o'zidan tushunarli, agar sel keladigan bo'lsa, bir o'sha tog'ni pastda yon bag'irlarni oqizdirib ketadi. Ana shunday joyni mana jarlik deb ataladi. Jarlik bu joyda mana jarlik mana bunday holatda ko'rsatilibdi, lekin aniqroq oq qora bo'lganligi uchun uncha bitta chiziq ko'rinib qolgan. Bu yerda chiziqchilar ham bor. Keyin endi terrassa. Terrassa deganda bu tabiiy ham bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam texnika yordamida ham tekizlangan bo'lishi mumkin. Ya'ni tekizroq joy, o'tadigan joy bu terrassa deb ataladi. Keyingisi bu ham cho'qqi, ya'ni pastroq soy. Agar yomg'ir suvlari yoki qor suvlari oqadigan, ya'ni tabiiy holatda hosil bo'lgan shunday element. Mana bu joyda ham tog' tizmasi, tog' tizmasi. Endi mana bu joyda ko'rsatib o'taman. Ya'ni tog' tizmasini mana ko'rib turibsizlar, tog' tizmasi qanday ko'rinadi bu topokartada. Mana bu joyda mana tog' tizmasi mana shunday holatda bo'ladigan bo'lsa, bu joyda ham ko'rinib turibdi, mana tog' tizmasi. Yuqori balandlikdan pastga qarab, ya'ni vodorazdel, ikki tomonga suv ajraladigan joyni vodorazdel deb ataladi. Bu joyda ham ko'rishlaring mumkin, mana bu balandlik bo'ladigan bo'lsa, keyin gorizontal hamda mana suv bo'luvchi chiziqlar, punktir nuqtalar bilan belgilangan. Keyingisi lashina deb ataladi. Bu vodiy tomonga cho'zilishi. Endi vodiy degan so'z bu ikki tog' orasida joylashgan pastlik. Bu element sizlarga tanish. Ya'ni bu yerda suv yig'iluvchi chiziqlar ham bor, mana bunday joylar mana. Chunki mana bu tomoni ham balandlik, bu tomoni ham balandlik, lekin o'rtasi pastlik. Suv oqib tushadi. Buni geodeziya topografiyada talvek deb ataladi. Talvek. Bu shunaqa termin. Mana bu joyda sizlar u lashinani ko'rishlaring mumkin. Yuqorida ko'rsatib o'tgandek, mana bu joy mana bu lashina, ya'ni yuqori mana gorizontal nuqtada men ko'rsatib turibman. Keladi. Birinchi misol uchun gorizontal bir xil balandlikdan o'tadigan bo'lsa, keyingisi mana shu joydan aylanib o'tadi. Aylanib. Endi hozir vaqtimiz chegaralangan bo'lganligi uchun men qisqacha sizlarga yo'nalish berib o'tib ketaman. Bu haqida laboratoriya darsida ham sizlarda alohida dars bo'ladi. Hamda taxiometrik syomka bajarganda sizlar albatta
garizontallar bilan chizib belgilangan hisob chizma ishini bajarib topshirasizlar. Endi mana agar biror bir garizontaldagi mana shu nuqtani balandligini topmoqchi bo'lsak, shundayki mana topokartada har bitta nuqtani balandliklari ko'rsatilmaydi. Ya'ni ma'lum xarakterga ega bo'lgan nuqtalarning balandligi hamda ayrim o'sha kerak bo'lgan joylardan, ya'ni tasvirlaganda garizontallar o'tadi. Bizga misol uchun mana bu joyda balandligi kerak. Biz bilmaymiz-ku hozir bu joyga yozilmagan. Shuning uchun bu garizontallarning balandligiga nisbatan biz buni topa olishimiz mumkin. U qanday bajariladi? Mana misol uchun olaylik 100 mana buni 170-chi garizontal bilan bu joyda 5 metrdan o'tgan bo'lsa, demak bu 175-chi garizontal. Keyingisi yuqoriga qarab ketyapti-da. A pasi nechchi bo'ladi? 165. 170 bilan 175-chi garizontal o'rtasida bitta nuqtaning balandligini topishimiz kerak. U qanday topiladi? Demak, mana o'shanga bitta misol. Mana bu 170 ta o'rniga bu joyda 145-chi ekan. Mana bu uy. Hurmatli talabalar, vaqtimiz chegaralangan, shuning uchun kim hozir darsda o'tirgan bo'lsa, chatga plus qo'yib qo'yinglar bir xil vaqtda. Mana bu 145-chi garizontal. 145-chi garizontal. Demak, har bu joyda mana 5 metrdan relyefning 40 mm balandligi 5 metr ekan. Demak, keyingisi yuqoriga qarab. Shtrixga e'tibor beringlar. Birinchi o'rinda agar shtrix ichkariga bo'lganda, demak bu pastlik bo'ladi. Hozirgi holatida bu tepalik, balandlik. Ya'ni tog' tomonga, yuqoriga, cho'qqiga qarab harakatlanyapmiz. 145, mana bu yerda 5 metrdan deb yozib qo'yibman. 150 keyingi garizontal bunisi nechchi bo'ladi? 155. Biz mana bu nuqtaning balandligini topishimiz kerak. Bizga shu kerak, balandlik. 150 bo'ladigan bo'lsa, demak, shu nuqtadan bu orasini interpolyatsiya qilamizda, ya'ni lineykada o'lchasak bo'laveradi. Topokartada grafik aniqlik 0.2 mm dan oshmasa bo'ldi. Talabga javob beradi. Shunda mana 156.8 metrga mana bu nuqta teng bo'ldi. Uni topishimiz, ya'ni mana bu garizontalni balandligini biz topa oldik. Mana bunga nisbatan 145, 150, 155, ya'ni keyingisi interpolyatsiya usuli bilan, ya'ni lineykada o'lchab turib, masshtabiga ko'paytirganimizda 1.8 metr chiqdi. Uni 155 ga qo'shdik, 156.8 chiqdi. Oddiygina usul bilan bizga kerak bo'lgan nuqtani topdik. Endi keyingisi xuddi shunday usullardan boshqachasi. Misol uchun mana garizontallar, mana garizontallar. Misol uchun 150-chi garizontal. E'tibor beringlar, garizontallarda virguldan keyin nuqta yozilmaydi. Faqat nuqtada u biror bir nuqtaning balandligi bo'lsa, o'shanda yoziladi xolos. Garizontallarda faqat butun soni yoziladi. 150-chi. Demak, mana bu tomonga qarab nima ketadi? Tepalik. Mana shtrixni ko'ryapsizlar. Ichkariga bo'lganda u pastlik bo'lardi. Demak, yuqori bu tomonga bo'ladi. 150 2.5 metrdan ekan bu joyda. Bu nechchi bo'ladi? 152 2.5 qo'shsak 152 152.5 metr bo'ladi. Lekin 152.5 ni garizontalga yozilmaydi. Uni biz 2.5 metr qo'shilganda bilamiz. Keyingisi 152.5, keyingisi nechchi bo'ladi? 155-chi. Shundaymi? Mana 2.5 metr deb bu misolida 2.5 metr yozibmiz. Undan oldingi 5 edi. Endi mana bu nuqtani, K nuqtani balandligini topishimiz kerak. Chunki topokartada K nuqtanikini biz o'zimiz aniqlaymiz. Ya'ni mana bu garizontallarga nisbatan. Bu quyidagi formula bo'yicha aniqlanadi. H bu balandlik, K shu nuqtani balandligi, H minimum, H minimalni, ya'ni bizda 150 ga teng mana bu eng kichkinasi. Endi mana bunikini topishimiz uchun bu nuqtagacha biz mana bu garizontal bilan bu garizontalga perpendikular chizib o'tkiziramiz. Ну, shartli ravishda. Shunda lineykani qo'yib turib, bundan bungacha bo'lganda millimetrda o'lchaymiz. Misol uchun D chiqdi misol uchun. 18 mm chiqdi. Bundan bungacha o'lchadik 22 mm chiqdi. Mana bu formula bo'yicha bo'ldik. Keyin HS endi bu yerda S degani sicheni, ya'ni 40 ga balandligi. Men bu joyda ruschadan olib yozganligim uchun S qolgan ekan. Buni keyingilarida Q ham deb yozilgan. Ya'ni xullas o'sha mana bu garizontallarni 40 ga balandligi.
Bu joyda hozir biz gorizontal masofa o'lchadik. Lekin buni 40 in balandligi nechiga teng? 2.5 ga teng. Agar D ni A ga bo'lingani 0.4 metr chiqqan bo'lsa, mana bu 150-inchi gorizontalga buni qo'shamizda, keyin formula bo'yicha bular orasidagi belgilangan doimiy balandlik kesmasiga ko'paytiramiz. Ya'ni bu doimiy kesma bu joyda misolimizda 2.5 metr. Shunda 151 mm chiqdi. Demak, K nuqtasining balandligi 151 metrga teng. Ya'ni o'z-o'zidan ko'rinib turibdi, bu 150-inchi bo'lsa, bu necha? 152.5. Demak, orasida 151-inchi nuqtani biz quyidagi formula bo'yicha topdik. Endi topokartada mana ikkita gorizontal orasidagi nisbiy balandlikni qanday topamiz? Bu ham xuddi o'shanday misol. Yuqorida ko'rsatgan misol uchun topokartalarda biror bir orientir olishimizda biz uni kvadratlarga qarab topamiz. Misol uchun 65 u 12-chi kvadrat. Mana bu topokartada bo'ladigan bo'lsa. Mana 65 u 12. Misol uchun mana ko'rib turibsizlar, ya'ni bu vertikal, ya'ni gorizontallar chizildi. O'ng tomondagi vertikal tomonida yozilgan raqamlari bo'ladi, ya'ni kilometrovi setkani raqamlari ham y o'qi bo'yicha, ordinata bo'yicha hamda absisa o'qi bo'yicha vertikal chiziqlarga yozilgan bo'ladi. Shular bo'yicha biz kvadratni orientirlab olamiz. Misol uchun 65 u 12-chi kvadrat deganda, demak 65 u 12. Mana shu kvadratga qaraveramiz. Shu kvadratda biror bir gorizontallar orasidagi balandlikni mana shu joyini topaydigan bo'lsak, quyidagi misolda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni buni ko'rdik. Xuddi shunga o'xshagan mana 65 u 12-chi o'sha kvadratda mana bu ham gorizontal, endi bu joyda jigarrangda berilmagan gorizontallar topokartada har doim jigarrangda ko'rsatiladi. Shundan bilinglar, demak u reliefni tasvirlanishi xuddi yer rangiga o'xshatib olingan, ajrab turish uchun. Bunda ham xuddi shu formula, mana H AB degani, demak ikkita gorizontal orasidagi balandlik kesim. Bu joyda 1 metr ekan. Yuqoridagi misolimizda necha edi? 2.5 edi. Bu joyda 1 metr. Demak, mana bunga o'xshab, mana bu o'lchamda 18 mm chiqdi bunda.